Assalomu alaykum azizlarim. Bugun sizlar bilan outletga boramiz. Videoni boshidan har doimgidek sizlardan like-lar, kommentariyalar kutib qolaman. Kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va bu videoni yaqinlaringizga jo'natib qo'ying. Marhamat tomosha qiling. O'rtoqlar, assalomu alaykum. Mana sizlarning talabingizga binoan outletga kelyapman. Hozir imkon qadar videolarga olib sizlarga obzor qilishga harakat qilaman. Bu kirish mana chiroyli qilib qo'yishdi. Hozir kiramiz. Juda ko'p markalarni, brendlarni outleti bor ekan. Mana kiramiz. Ichiga kirdim. Oldin butga aeroport yaqin bo'lgan. Shuning uchun ham outlet aeroport outlet center deb yozib qo'yishgan. Eski aeroport mashhida bo'lgan, ya'ni shu targ'ovat sentri yaqinida bo'lgan. Ammo aeroportdan tushganlar yoki aeroportga kelayotganlar mashhidan pokupkalar qilsin deb mashhidga qurilgan. Mana ichi chiroyli ekan. Hozir men birinchi o'chirtda o'zim ishimni bitirib olishim kerak. Men hozir bankomat qidiryapman. Так, bu yerda basketbol o'ynaydigan joy bor ekan. Bankomatlar asosan pastda bo'ladi, pastki qavatda bo'ladi. Mana Vakko'ni outleti bor ekan. Ko'rdinglarmi? Vakko bu juda ham yaxshi kachistvali murskoy kiyimlar Mudo'ni outleti bor ekan. Mudo ham juda ham zo'r, ham uy narsalari, ham kiyimlar, ya'ni hamma narsa bor. Derimot bor ekan. Derimotda kojinli narsalar sotiladi. Mana kojinli kiyimlar, kojinli sumkalar, kojinli oyoq kiyim hamma narsa bor. Ipek yo'li ham hattoki outlet ekan. Mana 50% lik sezonni skidka ekan. Так, mana pastga tushadigan joy. Sevishganlar kuniga tayyorgarlik. Pastga tushamiz. Ham chiroyli. Bunaqa ukazatelniklarga qarashimiz kerak. Xo'p. Hozir men chetda ko'rmayapman. Bu yerda mana Vestel bor ekan. Vestel hamma bilsa kerak. Elektronika va asosan детский narsalar, uy ashyolari, shokoladli fontan. Marojniy, qishin yozi, bu yerda mana oq shokolad. Mana migrosan bor ekan. Xo'p. Attan topamiz endi. York. Ozdilek bor ekan mana ozdilekda ham. Yaxshi, pastelni bilyola bo'ladi. Mana sirozu mana skidkada narsalar kutib turibdi. 499 95 500 lira deylik. Xalatlar kachisasi zo'r. Mana chiroyli xalatlar skidkada ekan. Murskoy, женский. Mana женскийlar. Bu yerda sal qimmatroq ekan. Mana narxlari. Chiroyli xalatlar bor ekan. İyi sochiqlar bor ekan. Mana. Xalatlar. Hammomga yozadigan 200 liradan 280 200 liradan. Hammom bilan tualetga bunaqa sirpanib ketmaydigan, kir mashinada yuvsa bo'ladigan darvushkalar. Sochiqlar, sochiqlarning narxi 100 lira ekan. Oshxona sochiqlari. Divanga buni qo'yib qo'yadigan ekan, yozib qo'yadigan. Bu ham 100 lira ekan. Dushga kirganda ishlatadigan sochiqlar. Ya'ni banniy sochiqlar. Bular mana momlari 250 lira ekan. Bular muskoylari bor ekan. Xo'p. Bunaqa podarochni sochiqlar ham bor ekan. Dush seti deb yozib qo'yibdi. Ya'ni dushovoy nabor, ya'ni hammomda ishlatiladigan sochiqlar yumshoqqina ekan.
Bunun narxlari, keyin dollarga qo'yib qo'yaman. Buni pastelni biliyorlar. Mana pastelni biliyor. 2 kishilik ekan, faqat razmeri qatti ekan, razmerini ko'rmadim. Razmerini yozish menga kerak. Bu yerda adiyalalar bor ekan. Adiyalalar ham mana skidkada. Bular ham 2 kishilik deb yozib qo'yibdi. Bular ham 2 kishilik ekan. Mana qishki ornamentli novogodniy. O'zimizning sovetski adiyalardan. Bunaqa yangi chiqqan yumshoq adiyalardan bor ekan. Mana narxlari, rang-barangligi. Bu yerda pastelni biliyorlar. Mana bular mana o'lchamlari. O'lchamlari mana shu belgilab qo'yishgan o'lchamlar ekan mana shu. 240 ga 260, 220 ekan yastiqlarini o'lchami, 2 ta ekan yastiq. Mana narxlari. Ko'rpalar. Xo'p, mana bu adiyolchida ham chiroyli ekan. Yumshoqqina ekan. Narxlarni ham ko'rsatdik, idetski. Pastelni biliyorlar, detskiylar xos etaman. Mana Disney'ki bir kishilik ekan. Mana rasmlari, narxi. Bunaqa idishda ham bor ekan. Bular ham bir xil ekan narxi. Prinsessaliklari. Bular ham yo'q, prinsessal bo'lmay ekan. A, bu plyaj sochiqlari narxi ekan. Mana plyaj sochiqlari. Так. Bu nimani narxi ekan? Bu ham sochiqqa narxi deb qo'yibdi. Demak, mana bu ham sochiq ekan. Daroshkalar mana, sholchalar. Razmerlari bilan birga. Idishlar, bunaqa chiroyli idishlar bor ekan. Mana. Kichkinalari 30 lira, 1 dollar. Kattaroq 2 dollarmi? Bo'ladi, 3 dollar bo'ladi. Termos bor ekan, 500 lira. Yo'q, 450 lira ekan. Kofe ichadigan chashkalar i bu nima ekan? Ha, qog'oz sochiq qo'yib qo'yadigan ekan. Xullas, hamma narsa bor mana. Bular sarpalaga qilinadigan narsalar ekan mana. Bunaqa rasmi. Kishilik deb qo'yibdi. Bilmadim, shular pastelni biluvga qiziqasizlarmi yo'qmi, uni avsak suvchi ko'rsatmaman. Bunaqa katta setlar ham bor ekan. Set degani bu nabor. Mana narxi juda ham qimmat ekan. Как раз mana yozib qo'yibdi. Cheese deb. Cheese degani как раз sarpa degani, kelinlarga qilinadigan. Tepasida mana razmerlari hozir. Yaqinroq qilaman. Mana razmerlari. Screenshot qilib olinglar. Bu yerda ham mana kelinlarga qilinadiganlar bor ekan. Ular 6000 lira ekan. Shunaqa narsalar bor ekan. Fartuklar bor ekan mana. Savremenniy fartuklar 230 lira. Hamma narsa bor. Narsa ko'pligidan to'g'risini aytsam, qaysinisini ko'rsatishni bilmayman. Bunaqa hammomga qo'yadigan chiroyli nabor bor ekan, 300 lira. 10 dollar. Sochiqlar, har xil. Xalatlar. Dasturxonlar o'zimizning tog'arani anaqasidan bor ekan. To'g'ri o'raydigan dasturxon. Dasturxonlarning narxini chetda ko'rmayapman. Nimagadir narxi yo'q. Maomlarning narxi bor ekan mana. Narxi razmeri bilan anaqa sintetikani bitta yuvsanglar toza bo'ladigan. Anaqa naborlar ham bor ekan mana. Oilaviy nabor ekan, dushovoyga hammom uchun skidkada ekan. 2,5 почти 100 dollar ekan. 100 dollarga yaqinroq ekan. Xullas, narsalar ko'p, men qaysi birini olishni bilmayman, videoga to'g'risini aytsam. Bunaqa oq rangi ham bor ekan mana. Mana materiallar. O'zi bunaqa ekan ko'rinishi.
Doğu kırbanla. Hemen arsa skit kadar da bir asıp koyup da. Bu ne talin kele borakken. İki tasını asıyla üçüncüsü kakba tekin gidip koyup da. 30 faiz skit kadar. Bana o eski narkı pasta hazır gün narkı. Tarelkala. Bon appetit de bir hazırlayın. Pasta yan borakken talin kele. Bu ne bana süp nitsala. Tek istelin kele. Salat nitsaları. Ana. Bu ne kapat nos çöle var ekan. Bu ne kapat nos. Temir ekan. Ana. İmam ne kapat nos çöle var ekan. Bu ne manım ki. Bana duhovka gesol. Mikrovalnovka da duhovka da. Xolodilnik da işletseyle bolar ekan. Aşağı idişle de ovqatli qilishadi. Bu da. Bunun narxi qatta ekan. Çıktı kurmadım. Bu kottası iken bana. Kottası. Maşın çıtırarken. Bu kottaları. Küçükün asım çıtı narkını kurmadım. Belki orkasıdadır. Orkası da hem yok. Bulamadım. Man. Spittim. Piyada bana yani çıralı yedişle borakken. Takoy starinne yedişle gavuşuken. Spitsalini şaka kalengen eken. Jüdeyem kopnarsa ben bunu bir gün gelip. Vapşi bütün gün aylanıp sıraya kurs açım gereken. Buna ka bitti de hava narsan kurs atamaz eken mama. Çünkü keç bu gider. Oppa ahtalin keleyken bana. Buna ka kutula borakken. Novogodni. Narxlari. Bir xil ekan hammasi skidkada. Kichkina yastiqlar. Hozir men shu zamogimni yechib. Yechib olmoqchi edim. Mana skidka degan narxi 290 lira, ну почти 10 dollardan ekanda. Grubo govoria. Mana chiroyli yana idishlar. Idish jindilari bo'lsa, mana ham idishlarga qiziqib qolganman. Meze soladiganlarni. Esma salatlar uchun. Narxi. Ijomani men qaysi birini ko'rsatish bilmayman, to'g'risini aytsam. Juda ham narsa ko'p. Juda ham narsa ko'p. Olivkovoy masala hisob qo'yadigan idishlar. Guruchlar bir narsalar sop qo'yadigan narsalar mana. Chiroyli chiroyli. Buni narxlari katta-katta bonkalarni 3 litr bo'lsa kerak. Makaron soladigan shakli bu. Nomta unaqa darushkalar bor ekan. Eshikni kirishga loylani anaqalarni ushab qoladigan unaqa. Mana narxi. Zo'r ekan, bizani ham eshigimiz tagida turadi. Oyog'ilarni artib kirganingizda tozalanadi, ani qumlari, hamma narsasi tushib ketadi. Qolib qoladi o'zida. Voy, qaysi birini ko'rsatish bilmayman, to'g'risi. Bu yerda mana xona aromatizatorlari bor ekan. Bu yerda yozib qo'yibdi, kartasi bor ekan. Bu magazinni, o'zi har bitta magazinni kartasi bo'ladi, diskontning kartasi, ya'ni skidichni karta, o'sha karta bilan mana shu narxga olsanglar bo'lar ekan. Bularga anu, bu nima ekan o'zi? Nima ekan? Bu menimcha men buni ichiga qo'yadigan bo'lsa kerak. Har xil hidlar bor ekan. Yasmin hidi bor ekan, vanila, amber, eksotik. Ey qalat ekan. Bergamot hillab ko'ramiz. O bergamot zo'r gap yo. Yasmin nimarisi yaxshi ko'raman, oz ko'ramiz. Efu. Yasmin hech ham aloqasi yo'q. Hech qanaqa Yasmin hidi yo'q. Chiroyli idishlari, idishchalardagi ham bor ekan mana. Mamma Osmon tusi ham hid zo'r bo'ladi.
Bunda koy, bunu kislat yiyor ki. Ben yokmadı. İyi. Güzelim otkür. Benim otkür bu maktı. Fuuu, havası galat galat hilli. Ama yeşil yaşı roke, priyatni roke, vanilla, black vanilla. Benim şu black vanilla bulan, narhı bana, iyi, maşa yeşilin hidi yaşı ki. O gelar silişkim otkür. Bunu narhı. Abdelşi. Ya kıyım eke, bu adam mısır idişli. O, mamdem, çıralı nersele var eke. Hammam naburları. Bunu narhları. Mamam qorasini olgan bo'lardim. Hammomda turadigan musor idish. Tualetdagi shotkasi uchun mana kiyimdan keyin ko'ramiz. Oldin uy uchun narsalarni ko'raylik. Menga mamarasi juda ham yoqdi. Naqadirani anaqaga o'xshar ekan. Mana ochildi. Samovarga o'xshar ekan. Love. Bular dasturxonning ustiga yoziladigan, uzun qilib o'rtasiga yoziladi. Buni narxlari hozir ko'rsataman. Mana shu ham yoqdi menga. Bunisini narxi yo'q, o'zi chiroyli emas ekan. Bu yaxshi emas, menda bor. Kir bo'lib ketadi, i tozalamaysiz, dopo bo'lganda. Bunaqa to'q ranglari yaxshi. Bular narxi hammasiniki har xilmi, bir xilmi? Serisi bor ekan mana. Tak, buni ham narxi yo'q. Bular daroshkalar. Oldingi bizani bularimiz to'qishardi o'sha qolgan qutgan materiallardan. Mana moda bo'pti. Esimda amakim xotinlar o'sha boylab-boylab tikib mana qilib yamab anaqa qilardilar, sholcha yasirdilar, daroshka. Shunaqa ekan. Sovun idishlar, mana narxlari. Bunaqa chiroyli naborlari bor ekan. Bunga bitta bunaqa sovun idish kerak. Sindirib qo'yganman chunki. Bunaqa narsani nimaligini tushuntirishga harakat qilaman. Har bitta hammomda bu yerda kanalizatsiyaga qanaqadir teshik qilib qo'yishadi. Hammomni yerini yuvishadi-da bular suv bilan shlyankada. Mana o'sha teshikdan suv tushib ketadi i yopib qo'ymasanglar hech chiqadi. Ana o'sha uchun ekan. Narxi mana. Bunaqalar bor ekan. Menda mana bunaqasi bor. Oy, uzr. Taxta qopqoqligi mana narxi. Oddiysi. Bular vatni 100 arta degan. Bular sovun qo'yadi degan ekan. Bular nima ekan? Ha, bular anaqa musor soladigan idish ekan.